Ana şu Ceyne sonra yaptı. Rustam. Aha, bana bu yurda ise. Kamil Karate'ni kam. Я здесь хочу сильными драться. Jangga chorlamoqda Rustam. Snavichkami. Я здесь чемпион. Kuchlilar bilan jang qilmoqchiman. Какой чемпион, брат? Ты свою ударку видел? Камил карате, баля батар, брат. О, mana bu kerak emas edi menimcha. Bu yerda jamoa. O'x, mana janjalni haqiqiy janjal endi boshlandi oktagonda. Bolla. Bunday bir janjallar bizga kerak emas, o'zini bosib olish kerak jangchilar va hamma ishni oktagonda hal qilish kerak albatta. Всё, бойцы разошлись. Janjallar hali ham davom etmoqda. Ammo mana ko'rib turganimizdek, jangchilar keyingi kartda jang qilishga kelishib olishdi. Ushbu jangni menimcha hozir mana shu videolarni ko'rib turgan barcha inson kutsa kerak, juda qizg'in jang bo'ladi. Mana shu ajiyataj bizga mana shu jangga bo'lgan qiziqishni uyg'otib beradi. Mana do'stona kelishuv, qoyil qolish kerak. Erkakcha kelishuv bo'ldi.